Video kezak. Ha, albatta. Assalomu alaykum, azizlar. Barchalaringizni bugungi juma ayyomi bilan tabriklaymiz. Xonadoningiz nurga to'lsin, hidoyatga to'lsin. Yangi yangi kitoblarimizga, mana xususan chor kitob, bu yo'q edi oldin, mana yangi nashr bo'lgan. Buni o'sha turkiyda ham bor yarmi, yarmi kiril yozuvda. Lekin katta Qur'on kitobi olib keldik. Bu hali bunaqasi yo'q edi. Mana judayam katta, chiroyli. Mana shu katta Qur'on kitobi eshitib, Bu 1 million turadi. bu qaysi harflarda yozilgan? Bu o'sha arab alifbo. Arab alifbosida yozilgan. Tajvidli Qur'on. Uni ochganda uni haybati ko'rinadi. Ana endi o'zimizni kiril yozuvda yozilgan Qur'on kitoblaringiz ham bor. Bor, mana bitta, mana u talaffuz tozalangan to'liq 114 ta sura o'zimizni kiril yozuvda yozilgan. Nayrang qilsa sinmaganlarga, zaboni zikrdan tinmaganlarga, kibr tulpariga minmaganlarga juma muborak, juma muborak. Faqat halol luqma yeguvchilarga, nafsin Alloh uchun tiyguvchilarga, Rasulim Muhammad deguvchilarga juma muborak, juma muborak. Ey mo'minlar, ey mo'minlar, sayyidul ayyam juma muborak. Ey mo'minlar, ey mo'minlar, ey mo'minlar, juma muborak. Yetimu bevaning holin so'rganlar, dunyo yaylovidan sabab ko'rganlar, meni Alloh uchun yaxshi ko'rganlar juma muborak, juma muborak. Qalbi xurramlikka to'lguvchilarga, dard kuni ishq tuysa so'rguvchilarga, inshaalloh jannati bo'lguvchilarga juma muborak, juma muborak. Ey mo'minlar, ey mo'minlar, sayyidul ayyam juma muborak. Ey mo'minlar, ey mo'minlar, ey mo'minlar, juma muborak. Bu yog'i. Bor ekan. Dard kirmasin ko'ngil hududingizga, Alloh sog'lik bersin vujudingizga, shayton hasad qilsin sujudingizga juma muborak, juma muborak. Yetimu yesirni yo'qlaguvchilar, savobni xirmondek to'plaguvchilar, eh, bir kun Kavsarni ho'plaguvchilar juma muborak, juma muborak. Ey mo'minlar, ey mo'minlar, sayyidul ayyam juma muborak. Ey mo'minlar, ey mo'minlar, ey mo'minlar, juma muborak. E, hoji aka. Sizgami, sog' salomatlasiz? Hoji aka. Assalomu alaykum aka, razisi, G'ayratjon. Hali aka. Assalomu alaykum. E, Maxda mehmonlar. Ha. Aka, sizga sog' salomatlasiz. Qarzlaringni to'langlar, rasmiy yo'qmi? E, domla. Kosib. Aka, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qortovoy, yaxshimisan? Yaxshimisan. Assalomu alaykum. Jiyaning ham shatda ekan. Hasan hoji aka, assalomu alaykum. Hasan aka. Et. Dollar aymin bada aka, assalomu alaykum. Do'larim udoram aka. Do'larim udor. Dollarim udur. Buna damjasın. Hop hop hop. Hech tuqaniz. Ya. Aynan bu tat. Mana, mana, mana. Niye damaz onu girin? Ey, yangi sirishga keldi. Aslo bachak xubasi. Medunum, medunum. Medunum. Ben Mehmet Ali Karaca kurucan adashmayman mana. Mehmet Ali sindiraman. Mehmet Ali sindiraman. Isini 2,5 bo'ldi kerak. Yuzavini ko'madi. Mana 12 zam bor. Yo, Kelib qoling Mamadali ochib pashma, ma. Mamadali ochib pashma, yatakdami? Mamadali ochib pashmalarga. Assalomu alaykum. Qo'li qo'li. Qo'lini oladi. Nurli Zaminning qatnashchilari, a'zolari har galgidek bugun mana juma ayyomini ana shunday to'g'ridan Nurli Zamin a'zolariga yetkazish niyatida Nurli Zaminning ajoyib jonkuyari Arqonbek mana bugun xizmatda, Xudo xolasa bugun Qoratepada bo'lmagan, boshqa joylarda mehnat qilayotgan, chet ellarda ishlayotgan jamiki qoratepaliklar, qo'shni qishloqdagilar ham bugun mana shu Qoratepa ahlini jumaga kirib chiqishlarini ko'ryapti. Ko'pgina o'z tanishlarini ko'rishyapti, uydagilarini ko'rishyapti shu bahonada. Albatta mana shunday ajoyib nimani tashkil qilib, shunday rivojlantirayotgan Nurli Zaminning jamoasiga ham faqatgina omadlar tilaymiz. Bundan keyingi ishlariga zafarlar tilaymiz. Doimo sog' salomat bo'lishsin, doimo shunaqa yaxshi kunlar, yaxshi to'ylarda xizmat qilish doimo qo'llarida bo'lsin. Inshaalloh hammamizni keyingi juma kunlariga ham yetkazsin. Endi Murod aka bir chiroyli bir duo qiling. Amin. O'tganlarimizni rahmat, qolganlarimizni salomat qilsin. Yanagi shu oylarga, shu kunlarga hammamizga salomat yetkazsin. Jumla banda qatorida ko'p yillar kelib ibodat. Aslonbek videoga nomadi. Qoratepa. Aslonbek nomadi, inovi senda. Kim sindi? Inovi senda. Sindiramiz. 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 Papiz. Sherbobo akam muz navirmas. Taxling navirmasa. Ne maydani shayko. Sher yaxshilar chayku basay. Nami giyoho ku. Amu doriwor giyoho bilasan inja. Ha, hoji aka. So'zemi? مومیایی و هر چیزی آخر. Ha, damcası. Damcası. Ketdik. Hop, kek qani, bu. Adam to'g'ri. Sizga salomatsi. Akamasdi, ha, akamasdi. Bitta paketi nechi pul? Bunisi 15 ming, bunisi 10 ming. Nechi kilodan? 3 kilodan. Mana balon sana. Kim? Ha. Shidesa zanoli qoqu. Zanoli qoqu. Shidesa? Limonchi limon, limon. Limon ham 30 ming, 35 ming, 50 ming, 55 ming, 30 ming, 45 ming limon. Paypoq ham shidesa olasiz, ha? Paypoq optim paketo shampli. Chanta dora? Jushak, ha? Jushak. G'avsak paypoq. O, maza shurak. Maza shurak. Oho, ajoyib-ku. Ина ҳар ҷума бирондеса ё ҳар рӯзайма? Соати чанда мепаза? Ай ҳафти саҳари топ бегая, а? Саломат ша. Ana, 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 ana. Rashka. Zaminimizda. Rashkalar. So'zaymi? Ha, yashang. И o'rtamda высший класс ni savosan, первый класс, высший класс ichi. Salomatchi hammaga o'tvala. Ilgari juma tani junya hammaga o'zi sog' sova.